Сіз овқатларге қызыл ач қалампыр қошасыз ма? О, организмге қандай тәсір көрсетшіні білесіз ма? Қалампыр оғзыны қаттық ачытгенді, нема қылыш кереклеге хақыда айтып берайлік ма? Ондай болса, видеоны оқыргеча тамаша қылин. Шунда біз сізлерні бұ ажайып өсімлікнің мөжизакор хусусиятлары білен таныштырышымыздың гуваху болесіз. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Qizil achchiq qalampir. Bu ovqat tayyorlash vaqtida qo'shiladigan ziravorlardan biri hisoblanadi. U turli hududlarda keng qo'llaniladi. Asosan uni Lotin Amerikasi va Osiyo xalqlari ovqatga qo'shib iste'mol qiladilar. Nima uchun bu qalampir achchiq bo'ladi? Qalampir achchiq tamga evolyutsiya jarayonida, ya'ni hayvonlar yeb qo'yishdan himoyalanish maqsadida ega bo'lgan. Qalampirga achchiq tamni kapsaitsin moddasi beradi. Bu modda og'izda achishish va yondirish hislaridan tashqari, yana ko'z qorachig'ining kengayishiga olib keladi. Yurak yurishining tezlashishiga ta'sir etadi va endorfin yordamida qoniqish hissini keltirib chiqaradi. Buning ta'sirida ba'zi insonlarda achchiq taomlarga bo'lgan o'rganib qolish odati kelib chiqishi mumkin. Qalampirning achchiqlik darajasi uning qanday muhitda o'sishiga qarab ortib boradi. Demakki, nam va issiq muhitda kapsaitsin miqdori ortib boradi. Buning bilan o'simlik shunday muhitda ko'payishi oson bo'lgan zamburug'larni o'zidan qochiradi. Bundan ko'rinib turibdiki, o'simlikning achchiqlik darajasi nafaqat o'simlikni o'stirish madaniyati, balki muhitiga ham bog'liq demakdir. Achchiq qalampir organizmga qanday ta'sir ko'rsatadi? Bu o'simlik tarkibida katta miqdorda vitamin va minerallarni saqlaydi. Biroq uning achchiq ta'mini hisobga olgan holda ko'p miqdorda iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Shuning uchun uni vitamin va mineralga boy tarkibi katta ahamiyatga ega emas. Lekin organizmdagi ko'plab jarayonlarda, jumladan patologik jarayonlarning kelib chiqishida ishtirok etuvchi vaniloid retseptorlariga ta'sir etuvchi kapsaitsin moddasining ko'p miqdorda qalampir tarkibida mavjudligi uni quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishini ta'minlaydi. Og'riq qoldiruvchi ta'sirga ega. Chunki ta'sir kuchi markaziy nerv tizimi orqali tarqaladi. Shunday qilib, u bosh og'rig'i, ayniqsa migrenda samarali yordam beradi. Onkologik kasalliklarga qarshi kurashadi. Hujayralar mutatsiyasiga uchrashi ehtimolini kamaytiradi. Kasallikning organizmga yoyilib ketishiga yo'l qo'ymaydi. O'simda hujayralarning ko'payishiga to'sqinlik qiladi. Yallig'lanishlarga qarshi kuchli vosita bo'lib hisoblanadi. Organizmni qizdirishi hisobiga shishlarni kamaytiradi. Yallig'lanish omillarini neytrallashtiradi va bevosita yallig'lanishning kelib chiqish sabablariga ta'sir ko'rsatadi. Mikroblarga qarshi kurashish ta'siriga ega. Ko'plab mikroorganizmlarning ko'payishiga to'sqinlik qiladi. Jumladan oshqozonda parazitlik qilib, surunkali oshqozon yallig'lanishi, oshqozon yarasi va hatto oshqozon saratoni kasalliklarini keltirib chiqaruvchi bakteriya Helicobacterning rivojlanishiga yo'l qo'ymaydi. Uzoq vaqt to'qlik hissi bilan ta'minlanishi hisobiga ozdirish xususiyatiga ega. Issiqlik ishlab chiqarishga yordam berish xususiyatiga ham ega. Chunki moddalar almashinuvini rag'batlantiradi. Issiqlik ishlab chiqarilishiga ta'sir etuvchi biokimyoviy reaksiyalarning tezligini oshiradi. Qondagi qand va xolesterin miqdorini tartibga soladi. Demakki, u qon tomirlari devorlarini tozalash va qon oqimini me'yorlashtiruvchi xususiyatga ega. Rag'batlantiruvchi xususiyati butun organizmga tarqaladi. Kalsiyning suyaklarga yaxshi singishiga yordam beradi. Buning bilan osteoporoz kasalligiga qarshi kurashishga va sinch holatda suyaklarning tez tuzalishiga yordam beradi. Psixoemotsional holatlarda yordam beradi. Chunki shodlik gormoni endorfin ishlab chiqarishga ta'sir ko'rsatadi. Immunitetning himoya kuchlarini mustahkamlaydi. Kasalliklarga qarshi kurashishga yordam beruvchi antitanalar ishlab chiqarilishini ta'minlaydi va fagotsitoz, ya'ni hujayralarning begona agentlarga qarshi kurashish xususiyatini faollashtiradi. Tanadan ortiqcha shilliq moddani chiqarishga yordam beradi. Balg'am ko'chishini osonlashtiradi. Bronxlarni tozalaydi. Tez tuzalish uchun kuch bag'ishlaydi. Yuqorida keltirilgan achchiq qalampirning barcha foydali xususiyatlari: uning issiqlik ishlab chiqarilishiga yordam berishi va vaniloid retseptorlariga ta'sir o'tkazib, organizmdagi ko'plab reaksiyalarni tezlashtirishi bilan belgilanadi. Yoshi ulug' insonlar uchun achchiq qalampir yana uzoq yillar davomida faol hayot tarzini olib borish vositasi bo'lib hisoblanadi. Ammo hammaga ham achchiq qalampirni iste'mol qilish mumkin emas.
Ochiq qalampirni iste'mol qilishga qarshi qanday ko'rsatmalar mavjud? Ochiq qalampirni quyidagi hollarda iste'mol qilish mumkin emas. Nerv tizimining ta'sirchanligi yuqori bo'lsa, ya'ni inson haddan ziyod emotsional va ta'sirchan bo'lsa, homiladorlik davrida, chunki mushaklar qisqarishiga olib keladi va homilani yo'qotishga sabab bo'lishi mumkin. Ko'krak suti bilan emizish davrida, chunki chaqaloqning ichaklariga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ovqat hazm qilish tizimi organlari: oshqozon, qizilo'ngach, oshqozon osti bezining har qanday surunkali yoki o'tkir kasalliklarda ochiq qalampir iste'mol qilish taqiqlanadi. Yurak bilan bog'liq kasalliklarda qalampirni iste'mol qilishda ehtiyotkorlik talab qilinadi. Qalampir qattiq achitsa nima qilish kerak? Qalampirning ba'zi turlari teriga tekkanda achishish va hatto kuyish holatlarini keltirib chiqarishi mumkin. Agar shunday holat yuzaga kelsa, darhol teri yuzasini iliq suv bilan yuvib tashlash kerak. Agar qalampir og'izni qattiq achitsa, unda ozroq miqdorda sut ichish kerak. Sut qalampirning sezuvchan retseptorlariga bo'lgan ta'sirini kamaytiradi. Ochiq qalampirni qo'llashda ehtiyotkorlik talab qilinadi. Ziravorni ko'p miqdorda taomlarga qo'llash tavsiya etilmaydi. Chunki qalampirning ko'p miqdorda ovqat hazm qilishning buzilishiga, umumiy ahvolning yomonlashuviga olib kelishi mumkin. Har narsada me'yorga amal qilish kerakligini unutmang. Dono xalqimiz aytganidek, asalning ham ozi shirin. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha!